بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة على حبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا بقدرتك يا أرحم الراحمين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أزيز قدر دولار حرمت لي إيمان داش وتن داش لار bugun siz qadrdonlar bilan madina munavvarada navbatdagi ramazoni sharifning tunlaridan birida diydorlashib turibmiz alloh va taolo bu diydorimizni o'zi barakotli xayrli rahmatga cho'mgan nusrat bilan qo'llab quvvatlangan diydor bo'lishini nasib qilsin bu dunyoda foydamiz uchun oxiratda foydamizga hujjat bo'ladigan suhbatlardan bo'lishini nasib qilsin nabiy sallallohu alayhi vasallamning sunnatlariga e, u zot alayhissalotu vassalom keltirgan risolatga qilingan tuhmatlar yillar mobaynida to'xtamasdan u kishiga e, qarshi otilayotgan e, bo'xton toshlarini hal subhanahu va taolo o'zi mudofaa qilib qo'ygan ana shu mudofaa safida bo'lishimizni alloh taolo o'zi nasib qilsin haq va taoloning diniga zarra qadar zarar yetkaza olishmaslarini bilsalarda lekin imkon qadar hali u yoqdan hali bu yoqdan shu tashlanib islomni qoralash yomonotlik qilish o'zlarining buzuq fahmlari bilan islomni noto'g'ri ko'rsatishga urinayotganlar hali hanuz davom etyapti azizlar ko'rdinglar avvalo sunnat inkorchilari to'g'risida ko'p avvaldan ogohlantirib e, kelardik sunnat inkorchilari e, islomga orqadan xanjar urish uchun e, zotan qasddan tashkil qilingan tashkilot bu tashkilotni boshida chakrolaviy degan ma'lum bir odamlar bor angliya bilan shartnoma tuzishgan undan oldinroq o'sha e, mirzo g'ulom e, ahmad qodiyoniy degan odam bor g'ulom ahmad qodiyoniy bu odamlar o'sha mm, mustamlakachilar bilan til biriktirib o'zining xalqiga xiyonat qilib shu xiyonatning oqibatida ko'p e, dunyo matohlarini qo'lga kiritib boshpana olib e, hozirgi kunda uning avlodlari ham o'sha yevropada boshpana olib islomga qo'llaridan kelgancha zarar berish uchun harakatda o'tirishibdi zarar berisholmaydi lekin aqli raso iymoni sog'lom musulmonlar bularga qarshi o'zlarini go'zal e, ya'ni pozitsiyalarini qo'ya bilishadi lekin sodda odamlarga o'sha hissiyotlariga o'ynab ilmiy e, ya'ni akademik bahsdan ko'ra sayoz bo'lgan o'sha e, ko'cha tilida e, bozor tilida o'ta saviyasiz Iı, ya'ni vaziyatga tushirib olib o'sha bilan harakat qilayotganlar ba'zi sodda insonlarimizni shubhaga tushirishlari mumkin bu bilan islomga zarar yetmaydi lekin shubhaga şubha, tushganlarning keyinchalik borib borib ateist bo'lib ketishligi dindan chiqib ketishligi ularni o'zlariga zarar mana shuni oldini olish maqsadida biz safimizni belgilaganmiz ularga qo'ldan kelgancha ilmiy javoblarni berishga harakat qilamiz odatda kamol yo'ldosh degan o'sha chimkentlik bir o'qituvchi bo'lgan ingliz tilini o'qituvchisi bo'lgan chimkentda qidiruvda bo'lib qochib ketgan qochib turkiyaga borib turkiyada ilohiyotshunoslar bor masalan deylik yashar nuriy o'z degan odam bor qidirsanglar basharasidan ma'lum kimligi sharafsiz odamlar bo'lgan xoin odamlar turkiyada jhpga yon bosib mavjud iqtidordagi muhofazakor partiyaga qarshi yuraman deb dinini ham sotib yuborgan odamlar keyin hozirgi kunda mustafo islom o'g'li degani bor mehmet o'qiyan degani bor yana ehson elachikmi degani bor o'zi kommunizm ideyasini oldinga suradi islomdan foydalanib gapiradi jaar taslaman degani bor o'zi u ham saviyasiz arab tilini bilmaydi lekin falsafadan kirib olib islomni qoralab ya'ni go'yoki biz payg'ambarni himoya qilyapmiz deydida de, hadislarga hujum qiladi hadislarni zotan o'zi tushunmaydi tushuntiradigan odamdan to'g'ri qabul ham qilmaydi yani, abu bakr sifl xo'ja alloh muhofaza qilsin shu bilan jonli e, bahsi bor o'sha şey bahsda juda mazasini şey yani, qochirib e, tashlagan u jinar taslamanni lekin tan olmaydi alloh taolo qur'oni karimda agar ularga ollohdan qo'rqqin deyilsa ular izzat nafsi ularning izzat nafsi e, gunohni oladi tavba qilmaydi ilmiy E, bahs bo'yicha ularni xatolarini ko'rsatib bersangiz ular tan olmaydi ularni -na izzat nafsi gunohga gunoh tomonga moyil bo'ladi fahasbuu jahannam alloh taolo ularga jahannam kifoya deyapti ya'ni ularni to'g'rilomaysiz bular shunaqa kibrli odamlar shapillatib e, gapiradigan burni balandda bo'lgan osmondan turib boshqa hammani aqlsiz bitta shular aqlli qilib gapiradigan odamlar endi bu kamol yo'ldosh bilan bahslarimiz e, meni ozodlikka ham u chiqarganimish kamol yo'ldosh bilan bahslarimiz bo'lgan bu odam e, ya'ni bahsga javob berolmagandan keyin o'sha eng saviyasiz haqoratlar bilan e, masalani e, ya'ni saviyasini tushirishga harakat qiladi masalan deylik e, buni otasi surnaychi alkash bo'lgan aroq ichib mast holda o'lgan buni o'zi buni buni gapirishdan maqsad uni otasini e, oxiratini taftish qilish emas buni muhiti qanaqaligini e, aytish va meni nomimni o'zini onasini avrati bilan yozadi va shu bilan faxrlanadi man deydi sanga buni deydi e, nima qilganman e, mukofot qilib berganman shu sanga qoladi deydi uyalmaydi ya'ni saviya shu darajaga tushib ketgan ilmiy bahsga yo'q ilmiy bahsga ro'barab ro'bara kelolmaydi bir kuni ateistlarni ichida yurgan ekan o'sha joyga bir kishi bahsga kiring dedi kirsam xullas ateistlar bilan bitta fikr ideologiya shunaqa bismillah endi kamol yo'ldosh tomon bu bo'lgan atrofida deyarli odam yo'q bu unga sakragan bunga sakragan bir qarasangiz muhammad solihni qurolsiz jangchi e, deb kino ishlaydi bir qarasangiz uni haqorat qiladi bir qarasangiz uni e, orqasidan e, yalaqiliq qiladi bir qarasangiz uni e, tanqid qiladi ya'ni e, muzabzab odamlar alloh taolo bular haqida qur'oni karimda muzabzabina baynaika la ilaha ulla vala ilaha ula degan bular o'rtada muzabzab bo'lib qolgan odamlar o'zini tendensiyasi yo'q o'zini e, ya'ni pozitsiyasi yo'q na undan emas na bundanemas shunaqangi muzabzab odamlar va mana shu sunnat inkorchiligi islomning asl an'ana bilan kelayotgan ilmiy akademik tariqatiga muxolif chiqishlikdan ko'zlangan maqsad tarix mobaynida qaysi jamoat muxolif bo'lgan bo'lsa maqsadi siyosiy bo'lgan siyosiy maqsadni amalga oshirish uchun ularga ixtilof kerak bo'lgan ixtilofni qo'zg'asa keyin ularni odamlar eshitgan e ha to'xtachi deb o'ylab ko'raylikchi deb qo'lga ilinganlari ularning jamoasiga qo'shilgan payg'ambar alayhissalotu vassalom davrlarda ham ixtiloflarga biroz ya'ni vaziyat tug'ilgan payg'ambar alayhissalotu vassalom yechganlar hadrati abu bakr siddiq roziyallohu anhu e, zakot inkorchilarini keskin muomala qilganlar zakot inkorchilari ha bu zakot soliqqa o'xshagan narsa qur'onga hadisga munkir bo'lishyapti birinchi qarshi chiqqan muxoliflar maqsad nima siyosiy ya'ni pul bermaslik bu e, avto after, ya'ni avtoritetni tan olmaslik xilofatni tan olmaslik islomni yo bizga foydasi kelmayapti zarar tegyapti debtan olmaslik hadrati umar keskin qattiq turganlar ahli bid'at muxolif bo'lishlikka aqli yetmagan muxolif bo'lmoqchi bo'lganlarga ilmiy mashvarat bilan ulamolarni e, o'rtaga qo'yish bilan javobini berganlar undan keyingi jamoat hadrati usmon roziyallohu anhu davrida boshlandi hadrati umar roziyallohu anhu qatl qilinganlaridan keyin usmon roziyallohu anhuga muxolif bo'lganlar yuzda yuz siyosiy maqsad bilan muxolif bo'lishgan o'rtaga qo'ygan bahonalari sunnatdan inkor ya'ni hadisdan oyatdan ba'zi narsalarni adolatga o'xshagan narsalarni gapirib chiqishgan baqir chaqir shuni ustida bo'lgan lekin maqsad asl g'oyani ostida turgan narsa siyosiy bo'lgan usmon roziyallohu anhuni e, ya'ni o'zlarining yo'riqlariga yurg'iza olishmagani uchun qatl qilishgan xilofatdan bo'shaysan deyishgan yetti yuzta odam misrdan kelib mana shu siyosiy harakat bilan islomni fitna e, nazariyasini boshlab berishgan islom ichidan bugungacha o'sha nazariya to'xtagani yo'q do'stlar hadrati alining vaziyatlari hammangizga ma'lum hadrati ali roziyallohu anhu hamma urushlarda siyosiy masalada ixtilof qilayotganlarni bostirib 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 kelganlarida o'zlarini ichidan chiqdi siyosiy maqsad bilan hadrati aliga muxoliflar ular ham qur'ondan oyat o'qib muxolif bo'lishdi ya'ni qur'onni o'qidi dalil keltirdi degan sodda primitiv fikrga aldanmang qur'onni hamma ham o'qib berishi mumkin lekin uni qanday tushuniladi masala bu joyda qur'onni qanday tushunishimiz kerak deganda de biz ahli sunna va jamoaga qaraymiz shunda ulamolar kerak bo'ladi xohlagan odam qur'onni xohlagan oyatini o'qib olib buning ma'nosi shu desa yangi partiya ishlab chiqa olaydi qur'onni hadrati ali aytadilar faal quran hammalunvuju deganlar qur'on juda ko'p vajiblarni ko'taruvchi deganlar ya'ni nima degani bitta oyatdan o'n xil o'n besh xil ma'noni chiqarish mumkin dunyoda islom nomi bilan adashgan odamlarning hammasi qur'ondan e, dalil keltirib adashgan havorijlar qur'ondan oyat keltirib oyatning ma'nosiga ko'ra ey ali san kofir bo'lding İnil hukmu lillah la hukma deyishganilla lillah hammasi qur'ondan qur'onning mafhumidan o'zlarining siyosiy maqsadlariga alini yurg'iza olishmagani uchun shuni keltirishgan hadrati ali karramallohu allohu vajhahuni qatl qilishgan siyosiy maqsad bilan oyat hadislar oyatning mafhumi ularning qilib e, yurgan jinoyatlarini hasbo'shlash uchun o'rtaga qo'yilgan narsa bo'lgan hammasi amirlikni xohlagan hammasi hadrati ali roziyallohu anhuni o'rniga o'tirishni xohlagan va natijada o'tirishgan muoviyaga ham shu suiqasdni qilishgan amiri ibn osga ham shu suiqasdni qilishgan hadrati aliga ham shu suiqasdni qilishgan keyin nofiy ibn azraq partiya jamoat tuzib xalifa e'lon qilgan o'zini yani, keyin undan keyin qatori ibn fujoa u ham o'zining askarlariga xilofatni davo qilgan bular to'xtagani yo'q endi shia jamoasi rofizalar dastlab boshlanishida e, mazlum tarafda turish payg'ambar alayhissalotu vassalomning avlodlarini himoya qilish davosida turgan keyin bu davoni siyosiylashtirishgan davoning asl egalari chekkada qolib ketgan shu davo bilan siyosiylashgan qur'on oyatidan o'zlariga o'zlarining e, siyosiy harakatlariga e, nom qo'yishgan biz deyishgan shiamiz deyishgan nima tarafkashmiz ahli baytga tarafkashmiz deyishgan qur'oni karimda alloh taolo deyishgan fasalu zikri in kuntum la talamun ta agar bilmasanglar ahli zikrdan so'ranglar deyapti alloh taolo ha ho'p oh. ahli zikr kim deyishgan ana mafhumga kelganda ahli zikr kim deb tushunishimiz mumkin qur'on bizga ahli kitoblarni ahli zikr deyapti bu joyda xos oyat nozil bo'lsa umumiy ma'noda nimani tushunamiz desa ahli zikr kim ulamolar ahli zikr payg'ambar alayhissalotu vassalomdan keyin kelgan sahobalar sahobalarning ulamolari masalan hadrati abu bakr siddiq roziyallohu anhu bir ishga qaror qabul qilayotganda ahli zikr bo'ladi umar roziyallohu anhu kelib undan so'ragan shu ishingiz to'g'rimi noto'g'rimi deyd o'zi bilmagan so'ragan abu bakrdan umar roziyallohu anhuning ro'barolariga bir masala ko'ndalang qo'yilsa ahli zikrni to'plagan ulamolarni sho'ro ahli mashvarat qilgan ulardan so'ragan nima qilamiz masalani o'rtaga tashlagan o'zi ham olim lekin so'ragan ahli zikrni ahli zikr sahobalar chunki sahobalardan oldik qur'onni ham shulardan oldik hadisni ham shulardan oldik fiqhni ham shulardan oldik axloqni ham shulardan oldik aqidani ham shulardan oldik ular o'zlaridan keyingi avlodga o'rgatdi shialar nima dedi ahli zikr ahli bayt deyishdi işte. ahl faaluay ahl bilmasanglar ahli baytdan so'ranglar deyapti alloh taolo deyishdi işte. zikr kalimasida de, ahli bayt ma'nosi ham bor bu sizning sharafingiz e, ahli baytning sharafi bu zikr degan ma'noda oyat bor zikrni ahli bayt ma'nosi yani ham bor payg'ambar alayhissalotu vassalomning oilalariga aloqador zikr rasululloh sizni zikringizni baland ko'taramiz dedi rasulullohni ahli baytlariga nisbatan dedi natijada nima bo'ldi yuz ming sahobani yo'ldan adashganga chiqardi siyosiy qarash shialarning siyosiy rofizalarning siyosiy qarashlari yuz mingga yaqin sahobani hammasini yo'ldan adashgan murtadga chiqarib işte. tashlashdi hadis olmaymiz ulardan deyishdi faqat ahli baytdan olamiz deyishdi hadis olishmaydi keyin fiqhlariga ko'p masalalariga javob topolmagandan keyin hadis to'qishga o'tib ketishdi shuning uchun shuning uchun yer yuzida islom nomidan hadis to'qigan eng katta jamoat kim desa rofizalar deyiladi rofizalarni hadis to'qish bo'yicha chempion deyishadi nimaga hadis to'qishdi siyosiy maslaklarni qo'llab quvvatlash uchun pozitsiyalarini mustahkamlash uchun hadis ulamolarimiz butun katta mashaqqat harakat bilan ular to'qigan hadislarni hammasini bitta bittadan taftish qilib o'rtaga qo'yishdi imom buxoriy imom muslimlar mana shu qahramonlarni ilk saflarida turadi katta zotlar shu to'qilgan hadislardan e, islom ummatini ogohlantirish uchun sahih to'plamlarni o'rtaga qo'yib berishdi mu'tazilalar qur'ondan dalil keltirishdi siyosiy maqsad siyosiy maslaklarini qo'llab quvvatlash uchun qurondan dalil keltirishdi husn qubuh masalasida ollohni ko'rish masalasida sirot masalasida qabr azobi masalasida ohot masalalarida hammasiga qur'ondan dalil keltirishdi ollohni ko'rish mumkin emas tasavvur qilib bo'lmaydi allohni de işte. deyishdi jannatni ham ko'rmaymiz deyishdi işte. e qayerda dalil bor desaqur'ondan oyat keltirishdi endi sizga bu xulosalarni keltirarekanman sizga har bir hadis haqida oyat haqida gapirayotgan har bir qalang'i qasang'ini gapini olishga shoshilmang shoshilmang alloh subhanahu va taolo bu dinini bu dinini muhofaza qilamiz dedi qilishligida ulamolarni chiqarishligiga ishora qildi bu bu ummatning dini ulamolari orqali muhofaza qilinadi bu, bu alloh subhana va taoloning o'zini va'dasi biz o'sha va'daga e, ya'ni musharraf bo'laylik deb harakat qilamiz ollohni dini hech kimga muhtoj emas endi bobomurod abdulla kim bobomurod abdulla xorazmlik E, jurnalist xorazmda juda yaxshi ziyoli insonlar ko'p ko'p e, har joyda har joyda har turli saviyali odam bo'lishi tabiiy xorazm qadim e, madaniyatga ega kuchli shaxsiyatlarni tarbiyalagan yurt shu bilan birga ana shu xorazmdan turli xil odamlar ham chiqqan boshqa ma'nodagi o'shalar qatorida bobo murod abdulla ham chiqqan jurnalist futbol bo'yicha sharhlovchi bo'lgan ekan jurnalist bo'lgan futbol bo'yicha maqolalar yozgan atrofidagi jurnalistlar buni futbol bo'yicha maqolalari bilan tanigan dastlab keyin mustaqillik dav davrlarida islom abdug'aniyevich karimov prezidentligida usmon e, haqnazar nomi bilan bir yashirin profilda bir odam maqolalar tarqatib yurdi maqolalarni asosiysi erk demokratik partiyasini lideri ıı, muhammad solih madamin salayni saytlari orqali butun dunyoga servis qilindi butun dunyoga taqdim qilindi muhammad solih haqida u ham xorazmlik muhammad solihni bizni oilamizda amakilarimizni hammasi yaxshi ko'radi dadam ham yaxshi ko'radi she'riyatiga qiziqadi lekin man u odamni siyosiy odam siyosiy Ee, ya'ni qobiliyati bor odam deb bilmayman o'sha qadimdan ham aytib kelganman she'riyati dadam she'riyatini yaxshi ko'rgan orzu fuqarosi kabi o'sha e, adashganlar qo'shig'i kabi e, bir qancha she'rlarini o'qib yurardi hozir ham e, ya'ni qiziqadi ya'ni she'rlarni o'qiydi siyosiy ma'noda bu ma'noda dadam bilan muxolifmiz man endi dadamga qarshi muxolif yurmayman lekin dadam, dadam biladi muhammad solihga siyosiy ma'noda man u odamni yoqtirmasligimni shuni shuni mardikorligini qilib yurgan bobomurod abdulla endi unda o'zi to'plagan narsalarni ko'proq materialni muhammad solih tahrir qilgan yerda kamol yo'ldosh ham muhammad solihni qo'lida ishlagan uni ya'ni kachigarlari bo'lishgan uni patinkasini tozalab shimlarini dazmollab tursuklarini yuvib yurgan odamlar bo'lgan bular bular o'shani qo'lidagi yuvundixo'rlar bo'lgan keyin nima bo'ldiki gir aylanib <laughs> dushman bo'lib qoldi ikkalasi ham kamol yo'ldosh ham dushman bo'lib qoldi u ham nimaga maqsadlari siyosiy siyosiy bo'lganligi uchun siyosiy liderlikka intilgan odamlar har doim ya'ni muttafiq bo'lolmaydi qiyin masala zotan bularda xiyonat hidi bor o'shanig uchun bir biriga xiyonat qilib tashlagan bobomurod abdulla siyosiy karyerasini ya'ni qamaldi chiqdi qamaldi chiqdi usmon haqnazarligi ma'lum bo'ldi chiqdi o'zbekiston hukumati bunga yaxshi muomala qildi ya'ni vaziyatni ko'rsatdi mana seni ishlatgan odamlar seni bir tiyinga olmaydi qo'y shuni dedi o'zbekiston uchun xalq uchun xizmating tegsin dedi hatto unga ikki xonali kvartira sovg'a qildi hukumat sovg'a qilganda tashakkur uchun e, oilasini olib chiqdi dastlab bu oilasini olib chiqdi endi hozir ma'lum bo'lishicha aslida oilasini prolavkaga olib chiqqan ekan nimaga siyosiy maqsadini amalga oshirish uchun o'zbekistondan tezda chiqib boshqa yoqqa boshpana olish uchun vaziyatdan foydalanib onasini singlisini qizini maydonga olib chiqib shulardan E, makr ssenariysini yasayotgan ekan shu gapni kapı gapirsak e, u meni qizimni e, onamni e, rasmlarini ko'rsatib mana san ham prilavkaga olib chiqibsan deyapti ya'ni e, dunyoqarashi ideologik ya'ni bitta maqsadni oldinga qo'yib olgan o'sha maqsad uchun любой narsani e, e, teskarisiga buraveradi tushmasa ham tushsa ham farqi yo'q qiyos maal farq bo'ladimi mushabbah beh bor yo'qmi mushabbah adovati bormi yo'qmi mantiqan to'g'ri kelmasa ham mana shunaqami shunaqa deyveradi bizniki bilan bunikini farqi bor bizga hech qanday siyosiy karyera kerak emas kerak emas degan sarimiz bizni siyosiy karyeramiz ortib ketyaptida emas manga siyosiy karyera lekin bularga siyosiy karyera kerak uchun olib chiqqan onasini olib chiqqan onasi yetmishdan hali haliyyam bir tuzuqquru ro'mol o'ramaydigan ayol man u ayolga nisbatan ya'ni tanimayman ko'rmaganman o'shaning uchun uni axloqi boshqa narsa haqida gapirmayman lekin ko'rinishi shu singlisi ham qizi ham o'sha joyda ko'rsatyapti endi u o'tdi mayli bu endi birdan sunnat inkorchiligini boshladi sunnat inkorchiligini nimaga muhammad solih bilan urushib qoldi bular kamol yo'ldosh ham urushib qolgan ikkita taloq qilingan xotin o'sha erga qarshi tuhmat kompaniyasini boshladi tuhmatmi u haqiqatmi uni bilmayman lekin tuhmat deyapman man o'zi odatda taloq qilingan xotin eriga nisbatan shunaqa e, e, haqorat gaplarni gapiradi ularni o'zini ichidagi oilaviy ishi man muhammad solih bilan uni qo'shtirnoq ichidagi ikkita xotinini ishiga aralashmayman ya'ni kamol yo'ldosh ham unga bir paytlar turmush o'rtoq bo'lgan bu ham g'irt turmush o'rtoq bo'lgan buni endi burnidan tortib qulog'idan tortib o'sha maqolalarni chiqargan muhammad solih chiqargan endi do'stlar sunnat inkorchiligini boshlagandan keyin biz endi biz aytamizki to'xta dedik to'xta dedik bu endi buxoriyga tosh otyapti nima uchun savol mana endi sizlarga yuqorida aytib kelayotgan narsamni xulosasi nima uchun buxoriyga tosh otyapti nima uchun imom muslimga imom nasaiyga imom termiziylarga tosh otyapti masala ideologik birodarlar siyosiy maqsad yotadi ostida bular din islom e, musulmon ummati haqidagi tashvish g'amdan chandon chandan uzoq odamlar bularga qizig'i yo'q bular yevropaga ya'ni yangi erga qo'shtirnoq ichida turmushga chiqdi bular endi avvalgi erni yomonlash uchun shunaqa harakatni qilishyapti oddiy harakatlarni ko'ring fakt va fikr degan youtubedagi profili bor ellik ming prosмотр deyarli yo'q yigirma ming o'n ming uch ming besh ming yigirma ming o'ttiz ming shunaqa prosmotр u bular <laughs> ya'ni kamol yo'ldoshevi o'zini profili bor ekan olti ming yetti ming olti yarim mingcha anaqasi bor ekan подписчигi bor ekan bo'ldi nima qilish kerak bular podpischigi ko'p odamlarga siyosiy ma'noda tosh otish kerak birinchi eng katta o'zbekistonda podpischigi ko'p odam kim prezident o'ttiz olti million aholi saylagan odam o'sha odamga firavn formatidagi anaqa bu zolim bunaqa buna s hamma og'izga kelgan gapni gapirib yotdi o'xshamadi o'xshamagandan keyin endi sunnat inkor qilish orasida sunnatni obro'sizlantirish go'yoki sunnat obro'sizlanmaydida orasida to'satdan to'satdan meni onamni haqorat qilyapti hech qanaqa gap yo'q bu bilan boshqa masalalarda muxoliflik masalasi bo'lganda lekin bu mavzuda to'satdan hadislarni ichida o'zi tushunmagan e, o'zi to'g'ri fahmlamagan hadisni noto'g'ri xulosa qilib olib mana shunga ko'ra hadis undoq mana shunga ko'ra hadis bundoq E, deya turib nima deyapti e, abror e, onasi bilan zino qilardi deyapti meni haqoratmi haqorat nimaga bunaqa haqorat qilyapsan desa san deyapti tuhmat qilganlar onasi bilan zino qilgan deysanku deyapti yo e, q manemas buni man aytmayman hadis sharif bor san hadisga ke iymon keltirmagansan nima uchun hadisdan dalil keltiryapsan bu bir agar e, ya'ni ilmiy saviyada gapirgan bo'lsang bu buni ilmiy saviyada emas san qaysi saviyada gapiryapsan past saviyada haligi e, bozor saviyada bozordagi e, e, ishtoni yo'q shallaq e, xotinlarni saviyasida gapiryapsan meni onasi bilan zino qilyardi deyapsan hadislarni ichida de tahliliy gap ketyapti o'zingcha tahlil qilyapsan mana shuning uchun shunaqa qiladi bu xotinlarni uradi deyapsan xotinlarni urish masalasi man haqimdagi tuhmat mavzular oilam haqidagi tuhmat mavzularini asosan tezak ibn tezak tarqatdi ovoz yo'qmi birodarlar ovoz bormi ovoz bo'lsa yozib yozibilar bismillah ovoz bo'lsa plus yoosizlar biroz shamollash bor hop plyus yozib olasizlar Türk kardeşlerimiz de giriyor. Selamun Aleyküm abiler. Kemal Kılıçdaroğlu e, e, profiline izahlar, komentar yazıyordum da o yüzden e, Türk kardeşler de izlemeye giriyorlar. Abiler nasılsınız? Kemal Bey'den bir şey olmaz yani. <laughs> Hop. nima uchun meni onamni to'satdan haqorat qilyapti chunki provokatsiya bo'lsin deyapti abror javob bersin deyapti keyin shu bilan masala qolib ketadi asl ilmiy masalani chekkaga tashlaymizda abror bizga javob beradiyu ha o'sha orqasidan ketamiz degan tendensiya bor bularni tendensiyasi keyin man chiqib man haqorat qilmayman madaniy suratda gapirdim yo'q san meni onamni haqorat qilma onaga munosabat to'g'risida meni onamga bo'lgan munosabatni aytyapman zakotini bersam san onangni qanot bog'lab uchirib uchiribborarding osmonga meni onamning hayosini iffatini tarqatib bersa seni onalaringga singillaring qizlaring atrofingdagi xotin xalatchi hammasiga yetib ortib qoladi bunga javob beraman men dedim lekin man hech qachon o'zimni siyosiy karyeramga onamni olib chiqib mana ona muhtaram deb qo'ying tashakkur aytib qo'ying demayman demayman unaqa san oshunaqa deyapsan dedim degandan keyin aytganimizdek aytganimizdek ilmiy javob berilgan hadislardagi hamma ilmiy haqiqatlarni chekkaga tashlab mana meni onamni haqorat qildiu o'tib ketib qolibdi o'zi shunaqa edi tüket, o'tib ketishligini bilardik buni chunki ilmiy saviyasi yo'q javob berolmasligini bilgani uchun buni narigi kundoshi chiqdi kamol yo'ldosh kamol yo'ldosh chiqib bir soata o'n uch minutdan ortiqroq gap gapiribdi birorta gapga javob yo'q nechtaham oyat o'qigan hamma oyatni xato o'qigan xato xato ham qo'ppol tarzda xato o'qigan abraham mu xatolarini singari xato ya'ni ahli bid'atning eng katta xatosi xato ustida o'zini to'g'riman deb o'ylashi qaranglar mana oyatni o'qishni qaranglar ana shunda hech qanday muammo bo'lmaydi robbingizdan nozil qilinganga ergashing ilaykum mir robbikum unaqa oyat yo'q kamal pasha unaqa ka, oyat yo'q kemallash unaqa oyat yo'q tabma unzila ilaykum mir robbikum degan oyat yo'q ittabi'u ma unzila ilaykum min robbikum ittabiu bo'ladi ittab bo'lsa bir kishi bo'ladi ergash bo'lib qoladi ilaykum jamu sizlar ya'ni sizlarga nozil qilingan narsaga ergashinglar bo'ladi san nima deyapsan sizlarga nozil qilingan narsaga ergash deyapsan bunaqa oyat yo'q o'zi uchtami to'rtta oyat o'qigan hammasi xato لكن بو بو بابا مراد عبد الله نهاية إيدياليك استاذة أهو الله غالية عندما شخص أولياء الأرض أولياء الأرض إن الذين كفروا أولياؤهم الطاغوت إيكين شوية إن الذين كفروا أولياؤهم الطاغوت بنلقاو يو إن الذين كفروا ماس. اَلَّذ۪ينَ كَفَرُوا اَوْلِيَاُهُمُ الْطَاغُودُ اَلَّذ۪ينَ كَفَرُوا اِنَّ الَّذ۪ينَ كَفَرُوا مَاسْ Kemalleş, nakamaz. Ana şundan, hiç kandayım muamma bu meydan. İkincisi. Öz dini, değişki hakların yok. Allah. Öz sektanını, Allah'ını, dini, değişki hakların yok. shu jumlani misli bilan sanga qaytaraman san o'zingni sunnat inkorchiligi ustiga qurib olgan sektangni allohni diniga mutlaqo aloqasi yo'q o'qigan qur'onni oyatini qaranglar quron nuzli bilan komiliga yetgan bo'ldi tugadi alyoma akmaltu lakum dinukummish aliauma akmal tu akmala akmala kalimasi ismi moziy akmaltu. Faili tu men lakum Lam, jor kum majrur jor majrur mutaallaq akmaltu tuga lakum di nukum di nukum bo'lsa u bo'lsa demak u bu yerda foil bo'ladi fail ne mana fail akmal tunu fail mi bu al yevma akmal tu lakum dinukum mu bu oldu mu bu oldu tu geldi şu bana o leş al yevma akmal tu lakum dinakum dininler ne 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 koştum sen taşa bari yapsan yana var Oşa Kur'an, oşa ayeti nazır bugün kün, bu din komiliga yetgan ho'p din komiliga yetgan bo'lsa dinda qo'shimcha yo'qu nimaga din nukum deyapsan arabchani bilmaydi abror deb haligi e, bahs mobaynida gapni eshitmagan uchun qaytarib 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 gapirgan gaplarimizni kesib qo'ygan bir e, shia e, kim qurbon qurbondan bu anaqa qidirib yuribdi najot yana bor man buni eshittirib qo'yamanda oxirida bitta sizlarga haligi контролный выстролni ko'rsataman uydirilgan sektangdagi mavzular ollohni yuborgan dinida ollohni yuborgan rasulida adolat bor <laughs> vaasan yaqinda ان الله يامركم بالعدل بناقه يوك كمال ليش بناقه يوك ان الله يامر بالعدل يامركم بالعدل ماس ان الله يامر بالعدل والاحسان وايتاء ذي القربى هو مش نحكي يامركم دي ابسا بو juda hammani hayratlantiradigan narsa emas bular buni yozib olib o'qiyapti oldiga qo'yib olgan tayyorgarlik bilan chiqyapti man yoddan aytyapman ha xato siz ham qilasizku ha qilaman xato yoddan o'qiyotgan paytimizda jonli muloqotlarda xato qilishimiz mumkin xatolarimizni to'g'irlaymiz xato bo'lsa aytamiz xato to'g'ri xatoni to'g'rilaymiz lekin bular tayyorgarlik qilib yozib olib <laughs> shu bizga qarshi shunaqangi aytayotgan paytida u abraham mushey ham yozib olib montaj qilib besh dona oyat o'qibdi o'n ikkita xato qo'pol xato haligi mayda xatolar sanalmagan qo'pol xatolar va ida ida salaka deb qo'yadi iza salaka nima degani iza salaka nima degani va ida saalaka saalaka salaka yo'q unaqa valov valo vaya'ni shular bir jamoatni e, davo qilsa boshqalarni takfirga chiqarsa adashganga chiqarsa odam qiziq bo'larkanda buni nima uchun ko'rsatyapman mana shunga o'xshagan hech kim aytmagan gaplarni gapirib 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 atrofiga o'ziga xos hmm, laqqalarni ilintirsa keyin nima deydi e, mast qiluvchi ichimliklar harom emas man masalan ichmayman lekin harom emas qur'onda harom listasida de yo'q deya oladi bular bular boshqa e, harom narsalarni ham nima qiladi halol qila oladi o'ziga kerakli bo'lgan paytida hadislarni noto'g'ri tushunib noto'g'ri talqin qilib mana hadislar noto'g'ri deya oladi 요즘... o'ziga oh! kerak bo'lib qolgan paytida qur'ondagi oyatlarni ham teskariga burib mana harom yo'q deya oladi dalilmi aniq aniq yo'q yo'q eshiting bu degani istagancha ichaver ol ana halol bo'lsin degan narsa emas men o'zim umuman ichmayman ichib o'tirilgan joyda o'tirmayman ham ichgan odamni yonida turolmaman ham jirkanaman u hiddanmi u insonni kirgan qiyofasiyu uni gapsiz o'zini tutishidan lekin bu kishi endi ichmas ekan jirkanar ekan bu kishi endi o'zlarini usvatun hasanni ko'rsatyaptilarda o'zlari o'limtik lekin biz deyaptilar ichmaymiz jirkanar ekanlar ichganlardan ichgan joyda o'tirmas ekan san kimsan ya'ni lekini <laughs> bor ekan buni buni lekini bor qarang davomini qarang qur'onga xolis e, turish kerak qur'onda harom degan kalima bilan zikr etilgan narsalar ro'yxatida e, e, mast qiluvchi ichimliklar zikr etilmagan tushundinglarmi <laughs> xolis man iç ichmayman ichgan bilan birga o'tirmayman jirkanaman unaqalardan lekin qur'onga xolis turish kerak sunnat hammasi to'qilganu ha bularni nazdida sunnat yo'q ho'p ho'p demaymizda astag'firulloh deymiz de e davom et nima desak qur'onga xolis turishimiz kerak man o'zim ichmayman lekin qur'onda harom degan ro'yxatda ki... mast qiluvchi ichimliklar yo'q deyapti qur'onda mast qiluvchi ichimliklar harom degan ro'yxat yo'q deyapti sunnat inkorchiligidan ko'zlagan maqsad hech kim gapirmagan gapni gapirib atrofiga shunaqangi laqqa baliqlarni yig'ish mast qiluvchi ichimliklar harom emas ekan harom e, ro'yxatda yo'q deyapti turli turli oyatlarda xomr <laughs> shunga o'xshagan narsalar bilan birga keladi u oyatni kontekstigaqar bo'lsa masalan moida surasidagi zikrda maysir bilan xamir yonma yon keladi to'xtaysizlarmi to'xtamaysizlarmi to'xtaysizmi yo'qmi degan bir tanbeh shaklida keladi lekin shar'an harom degan ro'yxatda kelmaydi to'xtaysizlarmi to'xtamaysizlarmi degan gap bilan kelar ekan sharan harom degan ro'yxatda kelmas ekan qur'onning mafhumini tushunmaydi bular bular siyosiy ideologik e, harakatdagi odamlar o'zini maxsus ideologiyasi bor o'sha ideologiyasini qo'llab quvvatlash uchun qur'ondan foydalanadi dinfurush bular qur'ondan foydalanadi o'zini karyerasi uchun qur'ondan foydalanadi biz zotan qur'onni bilganimiz madrasada o'qiganimiz qur'onni yodlaganimiz e, doim qur'onni gapirganimiz uchun bizga nisbatan shunaqangi tuhmat uyushtirishadi bular qur'onni sotadi qur'onni undoq qiladi bundoq qiladi deydi kesib kesib shunaqa narsalarni tarqatishadi aslida qarang ideologik yondashuv deydi buni ideologik yondashuv o'zini ideologiyasi bor o'sha şey ideologiyasiga odam to'plash uchun mast qiluvchi ichimliklar harom emas deyapti de. harom degan ro'yxatda yo'q deyapti shirk keltirishni ham qur'onda biror joyda harom degan joyi yo'q shirk keltirishni ham alloh taolo harom demagan la tushrik billah degan ollohga shirk keltirma degan mast qiluvchi ichimlikni bu degan fajitani bu saqlaninglar degan saqlaninglar rijsun min amali shayton rijs ifloslik degan amali shayton degan shayton amalidan degan haromni har doim harom deyish shart emas <laughs> alloh taolo haromni zinoni ham harom demadi saqlan dedi vala zina taqrobuzia dedi zinoga yaqinlashma dedi zinoga yaqinlashma degan harom degan ro'yxatda yo'q u bemalol man o'zim zino qilmayman lekin qur'onda zino harom deyilmagan desa bo'ladimi davomida endi shu şu, shunga aloqador oyatlarni endi kallasiga kelgan narsa bilan ma'no aytadi qarang yoki baqara surasida ham maysir bilan birga keladi maysir endi yengilgina pul topish harom uchun haligi qimor <laughs> uchun ishlatilgan u yerdagi ham kontekstga qaralsa xuddi moyda surasidagi kabi ehtiyojdan ortgan mol mulkni infoq etish o'rniga boshqa narsalarga isrof etish shaklda keladi va u erda masalan baqara surasida aytiladiki insonlarga bir naf bor va ism bor <laughs> ism bu insonni allohni ismi emas ism bu yerda boshqachasi u bo'shashtirish degan doya ikki marta osmonga otib bir <laughs> marta ilib olgan buni o'shani ta'siri hozir <laughs> bilinyapti hozir o'ttiz besh qirq yildan keyin ekanda shunaqa narsalar bittasini ilib olmagan yerdan olgan ism mush bo'shashtirish ekan ma'nosi alloh taolo baqara surasida sizdan xamir ya'ni xamir degani mast qiluvchi aqlni o'rab qo'yuvchi narsalar mast qiluvchi narsalar xamir va maysir maysir qimor bu qimor haqida so'rashadi qul ayting ularga fihima ikkalasida qimorda ham maysirda ham ismun kabir juda katta gunoh bor bu ismni bo'shashtiruvchi deyapti qul qulfiia iunkab bo'shashtiruvchi deb ma'no aytingchi ayting ikkalasida juda katta bo'shashtiruvchi bor nima degani bu ism bo'shashtiruvchi ekan ko'ryapsizmi mana ideologik yondashgani uchun mast qiluvchi narsalarni harom ekanligini aylanib o'tish uchun ism kalimasini boshqa ma'noda o'zi xohlagan ma'noni yuklab ma'no aytyapti endi bunaqangi ideologik yondoshsa qurondan xohlagan narsani chiqarish mumkin hadrati ali abdulloh ibn abbosga ular bilan qur'onni o'zida bahs qilma dedilar fa inal qur'an dedilar chunki qur'onning ma'nolari ko'p dedilar Sen bu gapni gapirsang u boshqasini gapirib turaveradi tog'ut deb hammasi tog'ut deganda hammasi o'ziga muxolif bo'lgan taraf aytaveradi surishtirib kelsangiz o'zi tog'ut o'zi tog'ut o'zi qur'on mafhumiga noloyiq gapni gapirib musulmonni kofir deyaptimi olloh aytmagan gapni gapirgani uchun ollohni nomidan gapirgani uchun o'zi tog'ut bo'ladi lekin ular shu tog'ut kalimasini faqat o'zlariga muxolif bo'lgan odamga ishlatishga harakat qilaveradi ism kalimasi mush bo'shashtiruvchi emish mano ayt qimor va mast qiluvchi E, moddalarda katta itm bor itm gunoh bu payg'ambar alayhissalotu vassalommial mag'romi val masan deganlar matsan gunohga botish shu mag'rom ya'ni g'arom ya'ni qarzga botish qarzga botgan odam gunohga kirib ketib qoladi o'sha şey joyda mattan kalimasi bilan kelgan itm atima gunoh qildi gunohkor bo'ldi lozim fe'l bo'lsa buni bo'shashtiruvchi deyapti va odamlarga manfaat bor va ithmuhuma min naf'ihima endi ma'no aytingchi bo'shashtiruvchi deb mas qiluvchi ichimlik bilan qimorning bo'shashtirishligi uni manfaatdan ko'ra kattaroq nima degani ekan bu ikkalasining gunohi foydasidan kattaroq gunoh bu ism bo'shashtiruvchi nimasi bor <laughs> va foyda nafa deyilgan va ism degan ammo ism kattaroq unda degan nafi bor ism bor ammo proporsiyada insonga beradigan bo'shashtirish zaiflatish bo'yicha proporsiyasi ko'proq bulardagi taktika qarshisida turgan odamni ba'zi gaplarni gapirib uni tushunmasligini ta'minlash zotan tushunmay çümme, tushunmaysiz bularni gapini bo'shashtiruvchi kattaroq zaiflashtiruvchif zeyf, zaiflashtirishi kattaroq qaysi adabiyotda bor bu qur'on shunaqa deydimi bu jumlani bu jumla bir mantiqni qaysi bobida ishlatiladi yo'q lesh yo'q hech narsa yo'q san to'qiyapsan buni bo'ldi boshqa narsa aytilmagan baqaraso bo'ldi boshqa narsa aytilmagan mana harom emas deyapti de. nimada moiya surasida bu shaytonni ishlari orasidagi rijis deyilgan hop rijisni ifloslik deb tarjima qilishadi xullas bular endi harom degan ma'no emas mana harom degan ma'no emas rijis ham harom degan ma'no emas ism ham harom degan ma'no emas xullas og'izga kelgan ki, gapni gapirib yotibdi bu o'zi turkiyadagi o'sha e, yashar nuri o'zturk mehmet o'kuyan mustafo islom o'g'li ehson elachik jenar e, taslaman kabi sharafsiz e'tiqodini tamomila sotib siyosiy ideologik harakati e, uchun dinni e, ya'ni o'zlari uchun Iı, sabab qilib ko'rsatgan odamlarni bu yetimchasi bu o'shalarga borib ta'sirlanib keyin yevropaga qochdi ma'no ichini ko'ryapsizlarmi mast qiluvchi ichimlik harom emas ekan bularni mazhabida sunnat inkorchilari nima uchun bunaqa narsaga urg'u beryapti mas qiluvchi ichimlikni ichadiganlarni atrofiga to'plash uchun harom deyilishi uchun al haromu bayyinat bo'lishi kerak aniq al haromu bayinat bo'lishi kerak ekan bayinat al harom al harom kalimasi muzakkar bayinat muannas nimaga bunaqa dedi ekana kamol yo'ldosh al haromu bayinat degan jumla yo'q arab tilida al haromu bayinun val halol val halolu bayinun bayyin bo'ladi muzakkarga muzakkar qo'yiladi Al aharomi bayinatmish qarshisidagi turgan odamni tushunmasligini ta'minlaydi tushunmagandan keyin nima bo'ladi o'sha bularga o'xshagan bo'shashtiruvchi odamlar bo'm bo'sh bo'm bo'sh odamlar o shohim şey, zo'r gapni gapirdilarku lekin hech narsani tushunmadim olqishlayman deydi ergashib ke'taveradi o'shanga şey, ara orada bir bir lakum e, akmal e, Al di nukum. ma ilaykum min robbikum deydi tgul qur'onni ham mana shunaqangi orada arabcha keltirishini sababi shu orada raqam deb qo'yadi mana man raqami bilan keltiryapman deydi zotan raqam sizga qiziq emas masalan ollohga shirk keltirmang deya aytilgan taqiq bor yoki mana bu cho'chqa yuvishdi haligi harom o'lib qolgan yoki nima deydi mol suzib tishlab o'ldirilgan bular o'sha moyda surasida nommanom sanab o'tilgan mana shu haromlarneya u ro'yxatda yo'q xullas do'stlar u ro'yxatda yo'q bular uchun o'zini axlati ham harom emas nimaga moyda surasidagi ro'yxatda yo'q u o'shaning uchun bular o'zini axlatini bemalol yeydigan odamlarni qo'llab quvvatlayveradi alkashlikni qo'llab quvvatlayveradi endi do'stlar bu endi o'sha şey, hozirgi bobomurod abdullani ustozi buni e, bu ikkalasi muhammad solih tomonidan taloq qilingan bular o'sha şey, boyin taloq olganligi uchun qo'shtirnoq ichida alami ichida mahrini ham ololmagan e, bular haligi xulu e, masalasini ko'taraveradiyu asli tagida bularni alami bor o'zini ho'p xullas do'stlar nima bo'ldi keyin E, mullalar haqida e, hadis haqida bobomurod abdulla ilmiy javoblarga ilmiy javob berolmadi o'zini xatosini tan olish uchun insonda vijdon erkaklik ya'ni hamiyat bo'lishi kerak bularda u narsalar yo'q nimaga bular o'sha borgan joylarida o'sha chegara bilmas e, jurnalistlar kabi tashkilotlarga nomusini sotib qo'ygan bularni juda katta ehtimol bilan orqasini ochib qo'yishgan orqasi ochilib qolgan odamlar bo'lganligi bu uchun bular endi qaytolmaydi o'zia o'tirganda yig'lar balki nimaga ham shu yo'lga kirdim deyar lekin xalqni oldiga chiqqanda bu ishni qilolmaydi muhammad solih <laughs> buni ustidan germaniyaga ge xat yozibdi bu e, antisemitizm bo'yicha maqolalar qilyapti desa bu, bu. yo'q man antisemitizm bo'yicha maqola qilmaganman deb o'zini oqlayapti antisemitizm dunyoda eng katta zolimlar e, o'sha sionistlar san ularga qarshi gapira olmaysanda bilmasdan bitta karikaturani qo'yib qo'ygan ekansan muhammad solih ustingdan yozgan ekan germaniyada so'roq savolga tutishgan ekan yo'q isbotlab berdim man sizlarga qarshi emasman deyapsan san o'shalarni odamisan zotan tanib turibsan ho'p keyin bugun endi bir jonli muloqot qilibdi o'zi odatda xulosa yasash uchun man bu masalalarni sizlarga asli tagidagi mavzusini keltirib beryapman bugun ham o'ta saviyasiz narsalarni e, gapiryapti odatda o'sha şey, Iı, man haqimda meni t'so to'qson to'qqizinchi yillarda portlashlar paytida portlashlar paytida o'zbekistondagi o'n oltinchi fevral voqealarida zayniddin asqarovni qamalgani haqidagi gapni kamol yo'ldosh gapirganedi bir paytlar nima degan unga kim nima informatsiya bergan qayerdan surishtirmasdan aytyapti abror muxtor ali zayniddin asqarovni xolasini o'g'li qarindosh bo'lar u ham namangandan bu ham namangandan zayniddin asqarovni abror qamatgan tuhmat man haqimda qilingan tuhmatlarga abror muxtor ali maydonda turib har doim aytyapman xatolarimizni bo'ynimizga olamiz qilingan bizga qilingan tuhmatlarni yuzda yuz tuhmat ekanligini davo qilyapman asli davo qilmayapman man inkor qilyapman davo qilgan ular vaqt o'tdi e, kun o'tdi aylanib o'rgilib xuddi shu gapni bobomurod abdulla gapirdi bizni adminlar qidiringlar izlanglar o'sha şey, bobomurod abdullani man haqimda aytgan gapi bor abrom muxtor ali haqida ko'p informatsiya ham bor bular haligi ki... buzuqa ayollarga o'xshaydi ok o'zi zotan shunaqa buzuqa ayollar bular manda informatsiya bor informatsiya bor deydi qarshisidagi turgan odamni shantaj qiladi informatsiyasi yo'q yolg'on gapiryapti abror haqida juda ko'p informatsiyam bor degan edi nima degan o'shanda de, bu to'qson to'qqizinchi yilda qamalgan qayerda qamalaman man to'qson 99 to'qqizda to'qson to'qqizinchi yilda namanganda mulla qirg'iz madrasasida e, gumbazda o'quvchi bo'lganman madrasada o'qiyotgan odam bo'lganman qanaqa qamalaman bu qamalganda deyapti hamma yaqinlarini kim namoz o'qigan bo'lsa hammani sotgan o'sha xolasini o'g'li zayniddin asqarovni ham shu qamatgan deyapti meni zayniddin asqarovni qamatgan deyapti informatsiya nol meni uyim bilan namanganni o'rtasida qirq besh ellik kilometr joy bor zayniddin asqarovni oilasini mutlaqo tanimayman man chustdanman u namangandan bu yolg'on keyin mana shu yolg'onlarni ichida yaqin e, kunlarda tezak ibn tezak şey, e, e, o'ta saviyasiz o'sha bir yuz oltmish sakkizinchi modda bilan qidiruvda yurgan o'zini xotiniga aliment to'lamasdan bolalari parokanda ota onasi bechora ho'l bo'lib yashayotgan o'sha şey, e, qidiruvdagi tezak ibn tezak bekon olib uzoqda turib olib manga taxminan bir yigirmaga yaqin tuhmat qildi yigirmaga yaqin bulardan bittasi andijonda o'qiganda elgabtga aloqasi bo'lgan ikkinchisi namanganda abduvosiq degan qanaqadir odam bilan elgab aloqasi bo'lgan keyin shohruh degani bilan samarqandlik elgabtga aloqasi bo'lgan dadasi qimorvoz bo'lgan onasini onasi buzuq bo'lgan bu degan tuhmatlarni tarqatdi endi uni ateist bo'lganligi uchun alkash bo'lganligi uchun gapini bir vazni yo'qligi uchun uni faqat manga qarshi gapirgani sababli mandan alamini ololmay yurgan ahli bidatlar qo'llab e, quvvatlayotgani uchun gapiga e'tibor bermaganman orada gap kerak bo'lganda aytdim man mana qo'l mana qo'l mana shu aytayotgan gaplariga yarim chiziq dalili bo'lsa qo'lni kesib tashlamagan nomard o'ninchi marta qaytaryapman buni kesin kelsin yuzma yuz kelib mana dalil desin kutubxonada bitta erkak bilan bularni o'rtasidagi o'sha elga ishi bor manda videosi bor deyapti qani desangiz yo'q man hozir ochib ochmayman buni keyin keyin ochaman mana haqimda yarimta yolg'on informatsiyani h ochib yotibdi bu yolg'on o'zi qo'liga tushgan zot ochyapti hozir kamol yo'ldosh gapiradimi jahongir muhammad gapiradimi bobomurod abdullami darrov olib o'zini postiga qo'yadi man haqimda bo'lsa bo'ldi hatto nurulloh muhammad rovxon shu bitta maqola qo'ysa darrov qo'yyapti man haqimdada qani u kutubxonadagi aytgan qani una abduvosiq degan qani u shohruh degan qani andijondagi kim guvoh olib kelsin yo'q endi shu gaplarni ichida man e'tibor bermaganman kuzatmayman ham bugun bugun bobomurod abdulla ilmiy javoblarga ya'ni muqobil tura olmasligini bilganligi uchun endi onamga nisbatan qizimga nisbatan o'ta saviyasizlarcha o'ta pastkashlarcha tuhmatlarni qilyapti ya'ni soldiryapti uzoqda turib olgan germaniyada o'shalardan bittasi nima deyapti san deyapti ikkinchi sinfdaligingdayga uyga kelganingda nimaga guvoh bo'lib qolgansan u tilimni qichitma o'shani aytaman deyapti guvoh bo'lib qolgan ekanman nimaga ikkinchi sintdaman nimaga guvoh bo'lgan ekanman bu jaku ibn tezak tezak o'zi haromi bu aniq bu meni onamni zinoda ayblagan ekan ba'zi joylarda shu tuhmatlarning ichida 20 ta tuhmatning ichida bittasi shu meni onamnimush onam zino qilganimush billah meni onamni karkidonda karkidonga luboy odam borsin luboy odam karkidonga boradi fayzulla davlatovning qizi huri niso to'g'risida so'rasin любой odamdan so'rasin yoshi yoshi 40 dan 50 dan yuqori ayol bo'ladimi erkak любойidan so'rasin karkidonni ayollarini nomuslilari ichida agar o'n ta bo'lsa bor 1000 ta bo'lsa bor 3 ta bo'lsa bor 2 ta bo'lsa shu ayol deydi Mening onamn aytadi gapimga javob beraman tilimga javob beraman bu bu tuhmatni nima uchun tarqatyapti chunki javob beradigan ilmiy manbasi qolgani yo'q onamnimish ikki yoshligim ikkinchi sinfdaligimda zino qilganemish onam naudu billa bemor bo'lib yotibdilarda bobomurod abdulla bu dunyoda endi san uzr so'rab roziliklarni olib qololmaysan chunki kelolmaysan birinchidan onam seni bu gaplaringni eshitmaydi ham bemor bo'lib yotibdilar hozir alloh shifo bersin meni onamni zinoda ayblayapsan qayerdan olyapsan e, o'sha e, yetimchadan olyapsan ibn tezakdan olyapsan tezakni o'g'lidan tezak u birorta gapiga isboti yo'q uni u gapiraversa man aybdor bo'lib qolmaydi bir tomon hujjat keltirish kerak bo'ladi keltira olmaydida gapiraveradi gapiraveradi hop keyin jonli e, muloqotda nima degani tarix zarvaraqalari degan bitta profil chiqdi o'sha joyda meni haqorat qilib e, postda anaqada yozyapti e, keyin man unga aytdim u aytyapti san fortichka qidiryapsan deyapti tarix zarvaraqalari degan profil mait, yapan, o, maa, tiske, maa, maydanda, maa. man aytyapman man frtisk qidirmayapman fortishka man maydonda man katta eshikdan kirib katta eshikdan chiqayotgan odamman fortishka san qidiryapsan seni otang ham betayin mana nomingni no, no yozganingdan tarix zarvaraqlari deb qo'ygansan isming ham yo'q deb tiril profilga aytsam shuni <laughs> kesib olib bobomurod meni otamni betayin dedi deydi <laughs> Yo, seni otangni o'zing betayin deding man aemas man seni aytganim yo'q seni otangni tanimasan. sen meni otam haqida har xil gapni gapiryapsan men seni otang haqida gapirganim yo'q ko'rmaganman bitta onangni ko'rdim prolavkaga olib chiqqan edi. onangni siyosiy ma'noda prolavkada sotgan odamsan san u zino masalasi yo'q onangni o'sha onalik hissiyoti bilan onangdan foydalanib tashab qochding san germaniyaga ge. balki seni chiqarishmasdi shunaqangi o'yin bilan atrofingdagi kuratorlaringni ishontirmaganingda chiqarishmasdi balki o'shandan foydalandingda bu bor gap lekin otang haqida gapirmadimki o'zing ochyapsan otang ssssr paytida moliya ishlari bo'yicha obd ishlagan ekan yaxshi odamlar ko'p bo'lgan obhin aksariy yaxshi bo'lmagan lekin o'zing ochyapsan ya'ni o'zing orqangni o'zing ochyapsan onangni aytyapsan man yigirma besh yil maktabda o'qituvchi bo'lgan ekan seni onang povur bo'lgan deyapsan nima qilibdi oshpazlik qilgan bo'lsa halol kasbi bilan mehnati bilan kun ko'rgan onam mehnat bilan kun ko'rgan paxta terib man o'zim yonlarida paxtalarni ko'tarib olib chiqib o'sha og'ir kunlarda e, e, mehnat bilan g'o'za pay yig'ib e, e, ya'ni kun ko'rganmiz bug'doy boshoq terib kun ko'rganmiz kambag'al bo'lganmiz oila ha nimasi yomon yana orqasidan ya'ni ichingdagi jazovi bilan gapirib yubordingda oshpaz bo'lgan deb pastga urmayman deyapsan pastga uryapsan o'zi san bitta jumlani tuzib keyin xohlagandek uni talqin qilsang bo'lavermaydi buyoqda turgan odamni aqli o'sha joyida nima deyotganingni hammasi ma'nosini ko'rib turibdi meni onam bemor meni onam besh vaqt ibodatini kanda qilmaydigan hojiga borib kelib e, yurgan silia rahmli juda ko'p odamlarga e, ibrat namuna o'rnak bo'lgan ona man buni ayta olyapman qishloqqa borib so'ra seni endi onang yigirma besh yil ateist tuzumida ateistlar tarbiya qilib chiqargan o'zing aytyapsan ona. uni meni onam ovqat pishirib bergan seni onang ateistik e, ruhda tarbiya qilgan bolalarni hozir ha, ham mana yoshi keksayib qolganda ham man prilavkaga olib edi ko'rsatding onangni qanaqaligini tamom seni onangni umri uzoq bo'lsin man seni onangni so'kmayman so'kkanim yo'q hech bitta joyda san so'kding boshlandi bu ish lekin man seni so'kish masalangni ustiga urg'u qurganim yo'q orada gapiryapman xolos lekin asosiy ideologik mavzuda sunnatni inkor qilishingni oqibati nimaligini ko'rsatyapman sanga yana nima deyapsan vagnerlarga bu yetkazib ekan pul olar ekan deyapsan o'zing aytdingku birovga tuhmat qilsa onasi bilan zino qilgan bo'ladi dedingku vagnerga odam yetkazib berganligimni yarim chiziq isbotlaganga bo'ynimni qo'yaman mana bo'ynimni qo'yaman shart kesib tashlasa ashhadu alla illaha ila lloh deb ketioman u dunyoga isbotlasa bo'ldi bo'ynimni qo'ya qo'yoaman buni isbotlaolmaydi endi barmog'ini ham qo'ya olmaydi bularni nimaga chunki muhammad solih bularni taloq qilgan bular taloq olgan odamlar kamol yo'ldoshev bilan bu nurullo muhammad raufxonga ham tuhmat qildi bu atrofidagi hammaga tuhmat qildi ho'p vagnerdan pul oladi kuratorlardan pul oladi deydi hey. <laughs> kuratorlar qancha pul beradi san ayt shuni man bilmayman uni kurator qanaqa kuratordan pul olaman man n man biznesimdan topayotgan pulim bilan butun boshli seni germaniyada o'tirgan chegara bilmas jurnalistlar tashkiloting bor uni sotib ola olmayman man man biznesdan topayotgan pulimdan lekin faxrlanmayman bu bilan man qanaqa kuratordan pul olaman manga nima qilaman man xohlasang seni kuratoringga pul beraman xohlasang bu faxr ma'nosida emas san o'sha saviya shu darajada de saviyasin saviyasiz ekanligingga misol tariqasida aytyapman et. hop san endi bu sunnat inkorchilari do'stlar birodarlar umumiy xulosa maqsadlari dinni tozalash emas maqsadlari shunaqa hech kim tushunmaydigan gaplarni gapirib gapirib musulmonlarni chalg'itish va chalg'igan musulmonlarni siyosiy karyerasi o'zining siyosiy karyerasiga olib kirish atrofida shunaqa odamlarni to'plash yuzma yuz turib turib gapirib bu masalalarga javob berolmaydi tilimni qichitma onang haqida deyapti san tiling san tilingni borku tilingni najosatga botirib olib gapirgan taqdiringda ham hech qachon meni onamga seni tilingdan zarar kelmaydi o'sha şey, tezak ibn tezakni gapini ko'tarib yuribsan u yolg'onchi u u birorta gapi to'g'ri emas vagner haqidagi hujjatlarni isbotladi abror o'zbekistonda shuncha jinoyat qildi nima uchun qamamayapti nima jinoyat man jinoyat qilgan bo'lsam ayt mana bu jinoyat deginda uni dalilla de mahkama bor insoniy e, tergov sistemasi bor dalilla man o'zimni olib borib kishanlab beraman ha shu jinoyat ekan deb yolg'onki sen anavi yetimcha e, e, turmush o'rtog'ing tezak ibn tezak yolg'on aytyapti o'zini pozitsiyasini ya'ni u ham siyosiylashtirish uchun manga tuhmat uyushtiryapti so'rab ololmayapsan deb yozayotgan troll profillar hammasi o'zini atrofidagi odamlar man uni urishim kerak sindirib tashlashim kerak keyin jinoyatni ana bu jinoyatchi ko'rdinglarmi nima degdik biz deb qamashlari kerak fodilxo'jani hech narsa demagan deyapsan manga hech narsa demaganman ikki yil onamni haqorat qilgan ikki yil man aytganmankeyi yo'q san meni onamni haqorat qilma san uni g'alati zino bo'lishing mumkin san lekin man g'alati zino emasman shuni olib olib bo'ldi shu abror haqorat qildi malika degan bitta qizni haqorat qilibdi deyapsan o'zi yozyapti manga yozyapti sizga tegmoqchiman meni uchinchi xotin qilib oling sizdan bola ko'rsam mazza qilaman to'xtaman yozayapti man aytyapman mobodo seni olib qolsam ham taloqsan deyapman endi bu yerda ba'zi ya'ni kritikalarni qilganmiz o'sha davrlarda haqorat qilyapti qo'lidan kelgan narsani yozyapti keyin bir kuni troll profilda yozyapti malika kamolovami kim troll profilda ya'ni man real bilmaymanku ki uni kimligini troll profilga gapirib yubordim kechagi o'sha tarix zar deganga o'xshagan trolga gapirgandik keyin shart olib u jaki ibn tezakni e, ya'ni zakazi bilan bu malika kamolova e bu, bu yozibdi ekan ana haqorat qildi deyapsan bir haqorat qilgan postni ko'rsatyapsan mana haqorat qilyapti tepasini ko'rsatmayapsan nimaga meni onamni haqorat qilganini ko'rsatmayapsan abror muxtor ali birovni so'kmaydi abror muxtor ali ancha madaniyatli normalni gaplashgan bilan normalni gaplashadi lekin san so'kyapsan atrofingdagi so'kyapti ularga javobini misli bilan qaytaryapmiz ho'p sunnat inkorchisi sunnat haqida hadislar haqida bir qancha hadislarni aytdi hammasiga javob berdim hammasiga bundan keyingi ki olib kilishi mumkin bo'lgan hamma hadislarga ham javob bera olamiz lekin vaqt isrof sizlar bilinglarki bular aslida hadisni ko'rdinglarmi xato deyayotgan paytida o'zi tushunmagan bo'ladi mana shu qoida mana shu qoida yaxshilab olib olinglar bular e, payg'ambar alayhisalotu vassalomni tomda hojat chiqaryapti ekan dedi hadisda de unaqa emas tomga ibn umar chiqqan abdulloh ibn umar hovlida tomga chiqqandan keyin hovli ko'rinadi sharqida turibdi rasululloh sollallohu alayhi vasallamni bunday vaziyatda ko'rgan sahoba rivoyat qilmasligi kerak nima uchun rivoyat qilyapti fiqhga aloqador bo'lganligi uchun rivoyat qilyapti fiqhda nima qiblaga qarab o'tirishdan qaytarganlar umrlarini oxirida qiblaga qarab o'tirib hojat ha qilayotganlarni ko'rgan ibn abdulloh ibn umar ham shuni ko'rdim deyapti demak bu nasx masalasi ekan fiqhi bor buni yoki binoni ichida qiblaga qarab hojat chiqarishni zarari yo'q jumhur buni olgan fiqhiy e, natijasi borligi uchun rivoyat qilyapti qi bo'ldi hadis to'g'ri sog'lom san payg'ambar alayhissalotu vassalomni hojat chiqarmaydigan inson deyapsanmi shunaqa deb o'ylayapsanmi shu masalaga urg'u berib shu masaladan e, islomni tanqid qilmoqchimisan e, dugonang kundoshing e, hamtalog'ing ham <laughs> hamtaloqsanku muhammad soliq sizlarni taloq qilganku yana aytib <laughs> qo'yay muhammad soliqni ham bir tiyinga olmayman shuni aytib qo'yay muhammad soliqni siyosiy karyerasiga ham siyosiy harakatiga ham xalqqa nisbatan xalqparvarligiga e, e, ham ishonmayman man uni man u odamni o'zimga lider deb bilmayman dadam she'riyatini yaxshi ko'radi nabiralarga o'shani she'rini yodlatadi nima deyman dadamga qarshi yurmaymanki bizni o'zimizga ham yoshligimizda tamomla ko'p she'rlarni yodlatgan ko'p she'rlarni man yodlaganman muhammad sodihni adashganlar qo'shig'ini yodlaganman ozgina o'qib beraymi biz axir hech kimni o'ldirmadikku ki. lekin nega bizning qo'llarimiz qon gunoh qushi turar bosh uzra mangu yonayotgan avliyoday chirpanar vijdon mana shunaqa boshlanadi hammasini yod bilardim she'riyatini dadam yaxshi ko'radi nima qilay nabiralarga yodlatadi o'tirib o'tirib tarbiya soatlarida faqat she'r yodlatadi yonayotgan avliyoday chirpanar vijdon muvaqqat tuya kabi shunaqa joy bor edi yurishga majburmiz yurmoqqa majbur bilmay mag'rib qayda mashriq qayoqda bizni muvaqqatlik dahshatga solar darrov zeriktirib qo'yar mangulik har kimning bo'g'zida uzun burnola har kimning ko'ksida bittadan o'lik kuchli ojiz bo'lib to'kib ko'z yoshin bir marta mehrga to'ymoqni istar ojiz kuchli bo'lib ojiz ojiz kuchli bo'lib bir marta boshin mehr e, ko'z yoshiga qo'ymoqni istar kuchli ojiz bo'lib to'kib ko'z yoshin shunaqa edi xullas yodlatgan yodlaganman ko'p she'rlarini keyin qaytarmaganimga esdan chiqib ketdi ko'pi hop lekin yana aytyapman u odamni menga mutlaqo aloqasi yo'q hmm. san endi shu bilan hadisni noto'g'ri tushunyapsan abdulloh ibn umar hadislarini noto'g'ri tushunayotganingni isbotlab berdik sanda izzat nafs bo'lganda nima derding izzat nafs bo'lganda uzr birodarlar shu hadisni noto'g'ri tushunibman derding ikkinchi hadis E, ikkinchi uchinchi to'rtinchi beshinchi o'ninchi hadis hammasiga javob berdik o'sha javoblarga javob bersan agar ilmiy e, aqling yetsa javob berolmaysan seni maqsading shu gaplarni ichidagi siyosiy masalalarni e, sidirib sidirib kesib kesib olib o'shalarni ustida dans tushish seni maqsading lekin xalqni ko'zi ochilib bo'ldi sanga aldamaydi endi meni qizim haqida gapiryibsan o'ta pastkash o'ta san to'rt yoshli norasiyda qizda nima ayb nima ayb odamlar kommentariyada yozgandan keyin ha bunda ayb yo'q deb keyin masalani boshqa tomonga aylantiryapsan yo'q san bu qizim haqida aytayotgan gaplaringga e, javob beradigan kunda javob berasan shoshma unga halida endi hadis haqida aytyapsan oysha onamizning hadislari imom buxoriyda kelgan oysha onamiz o'zlari rivoyat qilgan olti yoshimda payg'ambar alayhissalotu vassalomga nikohlandim to'qqiz yoshimda oldimga kirdilar degan olti yosh to'qqiz yosh masalasi to'g'risida man katta maqola qilganman facebookdan qidirsang chiqadi va xuddi shu hadisni bizga ateistlar tashardi payg'ambar alayhissalotu vassalomni pedofil deb san ham sanlarni dining pedofilizm deyapsan jumlalaring ateistlar bilan bir xil lekin san javobni bizdan eshit oldin shu hadisni deyapti sanga bitta ellik to'rt yoshli chol soqoltoy deyapsan ellik to'rt yoshli chol soqoltoy san rasulullohni haqorat qilyapsan payg'ambar alayhissalotu vassalom ellik to'rt yoshda bo'lganlar ha soqollari bo'lgan san payg'ambar alayhissalotu vassalomni misol keltiryapsan chol soqoltoy seni qizingga sovchi bo'lib borsa tashbeh qilyapsan san bir biriga qizingni bermasang sunnatni inkor qilgan bo'lasan deyapsan san shu <laughs> shu darajada sabiyang hmm, suyuqki san inkor bilan amal qilmaslikni o'rtasidagi farqni ajrata olmaysan aytdimku ideologik qarayotganing e, uchun masalani masalan e, man qizimni olti yoshda nikohga bermasam u sunnatga amal qilmagan Bu bo'lmiyman sunnatning mafhumiga amal qilayotgan bo'lakman sunnatni mafhumi tushunchasiga san tushunganchalik olti yoshda e, nikohlariga oldilar to'qqiz yoshda oldimga kirdilar degani hamma shunaqa qilishi kerak degani emas u unaqa gap yo'q bu bu dem demografik demografik vaziyat demografiya bu qizlarni olti yoshda nikohlasa bo'ladimi bizda unashtirish deydi yosh qizingni boshqa bir o'rtog'ingni o'g'liga nikohlab qo'ysang unashtirib qo'ysang bo'ladimi desa bizni fiqh aytadi shariat aytadi bo'ladi unashtirib qo'yadi faqat balog'atga yetgandan keyin ular nikohlanadi balog'atga yetgandan keyin birga yashaydi ateistlar mana shu hadisdan misol qilib o'zi asli bu hadis to'g'risida juda ko'p gap bor juda ko'p gap bu hadisni man sanga sharhlab beramanda ilmiy sharhlab beraman ibn hajar asqaloniyni sharhlari bor muborak furiy sharhlari bor bu haqida ulamolar ko'p oh, gap gapirishgan san ularni o'qib ko'rmagansan san buni ateistlardan olding bo'ldi ateistlar muhammad alayhissalotu vassalomni pedofil deb haqorat qilyapti san olyapsanda hadis inkorchiligiga shuni dalil qilyapsan atiistlardan olyapsan atiistlar buni e, missionerlardan olgan islomga qarshi muxoliflardan olgan bir ming yetti yuz qirq oltinchi yilda gollandiyada qurilgan mustashriqlik universiteti e, akademiklaridan olgan buni missionerlar ular buni berishgan islom ummatiga shubha tarqatish uchun bizdan so'ra bizdan buxoriydagi hadis oysha onamizni o'zlarining hadisi man ateistga shu gapni gapirganda manga ateist mana sanlarni payg'ambaring pedofil deganda man javob de, beraman rasulullohni pedofil emasligini isbotlab isbotlab beraman san hadisni tushunmayapsan deganman isbotla degan ho'p savol ateistga bobomurod abdulla sanga ham savol pedofil kim pedofil kim atiistga ki berdim atiist aytdiki balog'atga yetmagan qizlar bilan jinsiy munosabatda bo'lgan odam pedofil shunaqa kelishdikmi ha kelishdik olti yoshli qiz bilan jinsiy munosabatda bo'lsa pedofil bo'ladimi ha bo'ldi man ham shunga roziman besh yoshli qiz bilan ham to'rt yoshli qiz bilan ham jinsiy munosabatda bo'lsa pedofil bu jinoyat bu buni jazosi bor qatl qilinadi bu odam islom qonunchiligida qotil bu hmm? tomohop tamam. payg'ambar alayhissalotu vassalom haqida bu hadis olti yoshda turmushga chiqdim to'qqiz yoshda oldimga kirdilar deyaptilar uch yil uch yil nima uchun kutilgan savol agar bu hadisga ko'ra shu hadisni tan olgan odam pedofilizmni qo'llab quvvatlayotgan bo'lsa nima uchun olti yoshli qizga tegmayaptilar yetti yosh 8 yosh 9 yoshgacha kutilyapti nimaga Inson demografik vaziyatni o'rgan afrika o'lkalari arab o'lkalarida qizlar 8-9 yoshda balog'atga yetadi 8-9 yoshda balog'atga yetadi qonunni joriy qilayotgan zot alloh subhanahu va taolo payg'ambar sallallohu alayhi vasallam o'zlari qonunni joriy qilayotganlarida qonunga xilof ish qilishlari mumkin emas mumkin emas uch yil kutishni o'zi uch yil kutishni o'zi oysha onamizning balog'atga yetishlarini kutish hisoblanadi bu emas balog'atga yetishini kutgan agar pedofil bo'lganda edi seni aytganing bo'yicha olti yoshli qizni ham nadu billah zo'rlash kerak edi bu iflos ishni qilmaydi payg'ambar alayhissalom shundan kelib chiqib fuqarolar aytadi jamiyatlarga ko'ra qizlarning balog'at yoshi har xil bo'lishi mumkin bizni o'lkalarda o'n ikki yosh to'qqiz yosh o'n ikki yosh erkaklar deyilgan bo'lmasa o'n besh yosh o'n olti yosh mana hozirgi kunda bizda o'n yetti yosh deyilgan meni meni turmush o'rtog'imni o'n olti yoshda olgan abror pedofilizm deyapsan ya'ni pasport bo'yicha bu ham yolg'on yana yolg'on ishlatib ketyapsan orada yuqorida aytganingdek o'z onangga shuni e, ravo ko'ryapsan o'n olti yosh emas o'n sakkiz yoshda olganman pasporti bor o'zini huquqi bor u masalalarga san kirib e, bo'kib qolasanda lekin o'rni kelganda aytib ketyapman demak uch yil kutishlarini o'zi rasulullohga pedofilizm tuhmatini yopishtirayotganlarni hammasini tilini to'xtatadi uch yil kutmaydi pedofil pedofil iflos odam bo'ladi san rasulullohni pedofil degan ateistlar bilan bitta safdasan uch yil kutdilarmi kutdilar nimaga kutdilar balog'at ketgani uchun endi sanga aytib qo'yayman bizda hozir o'n sakkiz yoshmi ha o'n sakkiz yoshdan E, buyog'ida balog'atga yetgan deyiladi turmush qurishlikka haqqi bor nimaga reproduktiv salomatlik shuni taqozo qilyapti islom nima deydi bo'ldi ma'qul deydi ma'qul deydi nikohlab qo'yaveradi yoshligida nikohlab unashtirib qo'yaveradi lekin bitta oila bo'lib yashashligi uchun o'n sakkiz yoshga kirisa shunga kelishdikmi desa kelishdik deydi biz musulmonlar kelishdik deymiz afg'onni misol keltiraveradi ateistlar ham shunaqa afg'onni misol keltiraveradi sanlar olti yoshli qizni nikohiga olibdi degan rasmni tarqatdilaring keyin nima bo'ldi amakisi bo'lib chiqdi u o'sha san tarqatgan rasm endi bizni diyorlarda ham bir yuz bir ming to'qqiz yuzinchi yillardagi statistikani o'rganinglar bir ming to'qqiz yuzinchi yillardagi statistikalarni o'rganinglar bir ming to'qqiz yuzinchi yillar statistikasini o'rganinglar to'qqiz yosh o'n yosh o'n bir yosh o'n ikki yosh qizlar turmushga berilgan xorazmda ham berilgan o'rganinglar balog'atga yetgan ko'p ochiq sochiq ko'chaga chiqib anaqa bo'lmaganligi uchun ayollar tez balog'atga yetgan o'rtacha o'n beshta o'n yettita yigirmata bola ko'rgan o'sha paytda odamlar shaxsan meni dadamni onalari ulug' ulug'bu otin adashmasam o'n bir yoshda o'n ikki yoshda turmushga chiqqan o'n ikki yoshda turmushga chiqqan o'n sakkizta bola ko'rgan shundan to'qqiztasi qolgan qolgani vafot etgan bu pedofilizm e, nimaligini oldin ta'rifini keltirib keyin aytishing kerak buni endi hadis to'g'risida boshqa hadislarni ham to'plab yig'ishtirib asmo oysha e, onamizni opasi e, hafsa kundoshlari shu atrofdagilarni yoshlari ma'lum o'sha yoshlarni solishtirib surishtirsa ulamolar oysha onamiz taxminan o'n olti yoshda yoki o'n yetti yoshda turmushga chiqqanlari ma'lum bo'ladi ha rasululloh o'sha paytda 54 to'rt endi shu şu ateistlarni shunaqangi gapiga san qo'shilasanmi oysha onamizni nechi yoshda olganlar seni taxmining bo'yicha hadislardan foydalanmay qur'ondan chiqarib berchi bizga ho'p oysha onamiz rasulullohni turmush o'rtoqlarimi ho'p san nima deysan <laughs> o'n sakkizga olib chiqaolmaysan oysha onamizni ho'p o'n olti yoshli qiz san o'n olti yoshli qizing ellik to'rt yoshlik rasululloh sollallohu alayhi vasallamga turmushga chiqdi seni qizing emasda seni qizingni hali kim oladi qadarda taqdirda ko'ramiz baxtli bo'lsinda lekin san meni qizim haqida noto'g'ri gapiryapsan meni qizimni ismi hojar ibrohim alayhissalotu vassalomning ayollari onamizni otini qo'yganmiz san hojar haqida noto'g'ri gapiryapsan ya'ni saviyang shu darajada pasayib haqoratga o'tyapsan shu darajada ichingdagi alamingni to'xtataolmayapsan shuning uchun gapiryapsan hozir ham nima deya olasan nima deyaolasan oysha onamizni biz rivoyatlar bo'yicha o'sha olti yoshdagi ashar kalimasi tushib qolgan deydi ba'zi ulamolar roviy bitta bitta roviy ikkita roviy rivoyat qilgan mutavotir hadis emas bu ohot hadis jumlasiga kiradi va oysha onamizga payg'ambar alayhissalotu vassalomdan oldin adi ibn mutyinmidi sahoba sahoba sovchi bo'lgan edi rasulullohdan oldin keyin sovchi to'xtab qolganda umr romon yig'lagan abu bakr diq roziyallohu anhuga qizingiz ersiz qolib ketmasa bo'ldi sovchi kelib to'xtab qoldi qilib bunga o'xshagan hodisalar hadrati umar roziyallohu anhu umar roziyallohu anhu balog'atga yetib yetmay turgan qizga sovchi bo'lganlar hadrata alining qiziga ruqayyaga ali aytganlar balog'atga ketgan bo'lsa olib qolaver deganlar ho'p san shu gaplarni gapiryapsan noto'g'ri tushunmolgansan endi nima deyapsan abrorga deyapsan ge ellik to'rt yoshli toy deyapsan rasululloh sollallohu alayhi vasallam nimaga ellik to'rt deyapsan chunki rasulullohning yoshi ellik to'rt edi oysha onamizni olganlarida soqol toy deyapsan rasulullohning soqollari bor edi soqol soqoltoymi rasululloh ham san uchun nima uchun unaqa deyapsan alamdan jazobadan nimaga bu qadar haqoratga o'tib ketyapsan haqorat bilan san faqat o'zingga minus ishlaysan sanga siyosiy dars ham berib qo'yay qulog'ingga isirg'a qilib taqib ol muhammad solihdan agar birorta sirg'a qolgan bo'lsa olib taqib ol siyosiy karyerang uchun haqorat qilma ilmiy bahs qil ilmiy bahsni go'zal suratda qil odamlar o'zi ajratib oladi u baqir chaqir qilib hoy prezident janoblari anavi qarindoshlaringiz e, namanganlik otboqar <laughs> abro'ni tarafini ekan san qanaqadir otboqarni orqasida yurgansan shuning uchun shunaqa deb o'ylayapsan meni robbimdan boshqa suyanadigan hech kimim yo'q bandalardan bitta onamga suyanaman duo qiladi meni haqqimga hech kimga suyanmayman man kim u <laughs> Prezidenti kuyovi otabek himoya hı qilarkan deydi otabek bilan umrimda ko'rishmaganman hech bitta joyda otabekni nomini sotmayman men tanimagan odamni qanaqaqa sotaman nomini asli san siyosiy e, ya'ni fohishalik qilyapsan ularga yetib borsinda abrorni tortib qo'ysin demoqchisan <laughs> ahmoq emaski bular ham sanga o'xshagan e, taloq qilingan xotinni gapiga ishonishavermaydi odatda maqol bor taloq qilingan xotinni guvohligi qabul emas chunki albatta uni ichida alami bo'ladi g'azabi o'shaning uchun guvohlikka o'tmaydi <laughs> de ayollarni kamsitdi deb chiq endi shu joyni kesib olginda ayollarni kamsitdi deb endi maqola qil xullas do'stlar shu ilmiy savollarga javobi yo'q buni oysha onamiz haqidagi hadisni aytdik ellik to'rt işte yoshli bitta soqoltoy boradi ber deyapti bermasang sunnat inkorchisi kofir bo'lasan deyapti de. unaqa gap yo'qki sunnatni inkor qilish boshqa bu sunnat emas bu bu odat bu payg'ambar alayhissalotu vassalom to'qqizta xotin olganlar u bizga sunnat emas san sunnatni farqiga bormaysan san hadislarni inkor qilishlik sektasiga a'zo bo'lib qolgansan ular seni nomusingga tegib qo'yishgan ulardan chiqib ketishga imkoniyating yo'q imkoniyating yo'q chiqib ketolmaysan nimaga Ge? nomusingga tegib qo'yishgan kamol yo'ldosh bilan bitta joyda papal bo'lgansan sanlar ya'ni siyosiy ma'noda papal bo'lgansanlar endi yani, nima qilib bo'lsa ham shu yirtig'ingni yamash uchun ketyapsan ilmdan gapir san bilan hadis gaplashyapmiz şey qaysi hadis qaysi hadis, Qaysık hadis. Ee, ya'ni seni aqlingda to'g'ri kelmayapti sahih hadislar buxoriydan keltiraman deding hali ibn mo'jaga hali nasoiyga hali ahmad ibn hambalning musnablariga sakrading ularga ham javob beramiz hadis sahih bo'lgandan keyin san meni kofir deb deyapsizlar deyapsan san rasulullohni soqoltoy deyapsanu kofir bo'lasanda rasulullohni soqoltoy deyapsan rasulullohni soqollari bo'lgan sanga o'xshagan bo'lmagan payg'ambar alayhissalotu vassalom bizda kayfiyat yaxshi do'stlar bunaqasi o'qilaii chirmi nima deyiladi bu a'lo kayfiyat degani ekan kayfiyatimiz joyida faqat do'stlar siyosiy mastligi uchun sunnat inkorchiligini e, bo'yniga osib olgan bu besunnat odamlarni e, bu e, hiyda makrlarga aldanmaymiz inshaolloh robbil alamin bularni mana e, dugonasini ko'rdik kamol yo'ldosh uchta quron oyatini o'qigan uchatasi xato Al-yawma akmaltu lakum dinukum deyapti xato bo'ladi Jam'u. va mast qiluvchi ichimliklar harom ro'yxatda yo'q deyapti Men ichmayman lekin harom ro'yxatda yo'q ichmayman lekin harom ro'yxatda yo'q nima degani bu va masala siyosiy ekanligini mana shu joydan ko'rib olinglar demoqchiman birodarlar qisqaroq mavzu qilmoqchi edik menimcha yetadi xulosa shu sunnat inkorchilari zafar topmagan illo kimnidir qo'llovi bilan ozgina tirikka o'xshab turishadi qur'oni karimda Ta alloh taolo va hab degan odamlardan bo'lgan bir habl bilan botil ahli ozgina yurishi mumkin lekin uzoqqa bormaydi bular bularni ideologiyasi ilohiy ideologiyaga qarshi bo'lganligi uchun e, e, tabiatan uzoqqa bormaydi ko'p ham odam ergashmaydi bularga lekin bunaqangi haqorat meni qizimga bo'lgan haqorat yani, yana uni ham aytay man qizimni videoda ko'rsatgan bo'lsam samolyotda onam haqida rasm qo'ygan bo'lsam bu duo duoamachilik duo ma'nosi xolos u aytgan manham onam bilan umraga ketyapmiz onam hajga ketyaptilar qizim dadam o'rgatgan she'rni o'qib beryapti bo'ldi hech bitta narsa yo'q obro'si tushib ketayotgandi o'shanda qo'yibdi deydi manga obro' kerak emaski bobo bobomurod manga obro' kerak emas xohlasang beraman senga qancha kerak obro' senga manga obro' kerak emaski nimani himoya qilaman man <laughs> Menga qilingan tuhmatlar obro'yimni tushirdimi Qaytangi menga nisbatan juda oshib ketdi tuhmat u ibn Tezakki ishonib yuribsan bir kun u 168 bilan men qidiruvda bo'lay bular nima derrkan eltuz bilan ibn tezak bitta gapni qo'yibdi. abror muxtor ali qochuvda yuribdi kelsa qamaladi deb qamalmadim bordim jinoyat ochilmagan ekan menga. Men jinoyat qilmayman jinoyat qilishlik

bahoing yo'q ho'p do'stlar shu joyda xulosani yakunlaymiz endi bu mavzuga menimcha qaytib o'tirmaymiz mabodo bular hadis to'g'risida chiqib hadis haqida bahs qilamiz desa jonli muloqotga ham tayyormiz xohlagan joyida o'rtaga bitta moderatorni qo'yib u xohlagan hadisni aytadi xulosasini e, chekkaga chiqarib qo'yadi man unga javobini beraman xalq xulosani qiladi bu bitta xulosani qilib turib keyin hadisni o'qib bermaydi buni xulosasiga ergashmaymiz keyin e'tibor bersanglar qur'on yetarli deyapti ko'p gapiryapti bular hop qur'on yetarli bo'lsa nima uchun kamol yo'ldosh qur'onni tarjima qilib izohlayapti bu savolni ham beringlar qur'on yetarli bo'lsa nima uchun tarjima qilyapti qur'on yetarli hamma qur'onni o'qib olaversin nimaga san tarjima qilyapsan boshqalarni tarjimasida yo'q narsalarni aytyapsan ramazon haqida ham bir qancha gapni gapiribsan ramazon ham ramazon ham yo'q bularda namoz ham yo'q juda katta ehtimol bilan juda katta ehtimol bilan shuning uchun bularni o'sha qur'on yetarli emas degan gapi do'stlar bu faqatgina maskirovka bu buqalamunlik faqat qur'on yetarli degan jimjimador gapni gapiradi ha deb quloq solsangiz qur'on haqida man gapiraman deydi keyin bularni xulosasiga yurishingiz kerak bular o'sha şey, ibn umar tomga chiqdi degan hadisni payg'ambar tomda o'tiribdi deb tarjima qilib beradi sizga shu keyin umma harom binti milhonni begona xotinni uyiga bordi payg'ambar begona xotinni uyiga boradimi deydi umma harom binti milhon rasululloh sollallohu alayhi vasallamni emikdosh singillari ekanligini bilmaydi u hadisni qoralash keraku har qanday ilmiy akademik e, metodni chekkaga surib qo'yadi toshataveradi bularga qur'on yetarli emas o'zi bularga kamol yo'ldosh kerak bularga yashar nuri o'stur kerak bularga o'sha e, turkiyadagi jhp tayyorlagan jhp tayyorlab bergan qo'shtirnoq ichidagi ilohiyatchilar kerak o'zi tushunmaydi hop ko'proq kishiga tarqalishligida hissa qo'shsanglar er, xursand bo'lamiz alloh subhanava taolo ramazonni oxirgi kunlarida turibmiz ramazonni o'tkazdik gunohlardan pok holda chiqishimizni alloh nasib qilsin harami sharifda madina munavvarada oxirgi o'n besh kunlikda bo'ldik barchanglarni haqqinglarda duodamiz sizlar ham duoda bo'linglar onamga ta alloh taolo shifo bersin boshqa barcha bemor musulmonlarga shifo bergan edik onam haqida aytgan bu haqoratlari qizim haqida aytgan bu tuhmat haqoratlari o'ziga iyoda qilamiz o'ziga tegishli meni qizimga meni onamga nisbatan bunaqangi tuhmat tilimni qichitma degan tuhmatlarni birortasiga isboti yo'q bularni lekin xohlagan gapini gapiryapti maqsad shunaqa edi o'zi maqsad ilmiy bahs emas edi maqsad haqorat chiqartirib olib shu haqoratni ustida e, dans tushish maqsadi bor edi mana umumiy xulosaga ham yetib keldik birodarlar barchanglarni e, allohni panohiga topshiraman alloh e, taolo haq yo'lda elkadosh qilsin dunyodan o'tishda iymon bilan o'tib jannatda ham o'zi barchamizni diydorlashtirsin سبحانك اللهم وبحمدك نشهد ان لا اله الا انت ونستغفرك ونتوب اليك واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين السلام عليكم ورحمه الله وبركاته